Bu robot rassom Aida. U sekin va og'ishmasdan, ammo samarali chizadi. Mana bular uning yaqinda chizgan avtoportretlari. Yana u gaplashishni ham yaxshi ko'radi. How are you today? Bugun qandaysan? I am well. Rahmat. Yaxshiman. How would you rate yourself O'zingni as an rassom artist? sifatida qanday baholaysan? I love to be creative. Men ijodkorlikni yoqtiraman. Insonlarning fikrlashga undayotganimdan zavqlanaman. U savollarga javob beradi. Har bir surati o'zgacha va ajablanarli. Uni deyarli shaxsiyatga ega deyishingiz mumkin. Bu juda ham kulgili fikr. U bilan yaqindan tanishishni o'ylash aqlga sig'maydi. Ammo ayni damda robot yaratuvchilari unga qarab, ikki tomonlama bo'lmasa ham qandaydir aloqa bo'lyapti deb hisoblashi mumkin. Aida, could you look across there? Aida, kameraga qaray olasanmi? We are all used to these days. Bugungi kunda hammamiz mashinalar va telefonlarimiz bilan gaplashishga odatlanganmiz. Ammo ijodkorlik boshqa masala. Hamda u biroz asabiyroq bo'ladi. Texnologiya rivojida xavotirga soladigan narsa undagi domino effektini bilmasligimiz. Aida kelajakda kashf qilinadigan narsalar haqida bashorat bermoqda. U savollarini rasmlari orqali qo'ymoqda. Xullas, Aida rassom va u bugun chizmoqda. Ammo ertaga nima bo'lishini kim biladi deysiz?